Assalomu alaykum, chorva ishqibozlari, qo'zi qo'chqor ishqibozlari, YouTube ishqibozlari. Mana qo'ylarimiz yangi yetib kelganlari bor ichida. Qo'ylarimiz soni juda ko'p. 8 ta dona bor ichida. Bugun hafta kuniga shanba. 7-iyul. Ikkala manzilimiz Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani Saroy qishlog'idamiz akalar. Chiqadan juda katta qo'ra. Olaman deganlarga, bir joyga olaman deganlarga 200 ta dona bor. Kommentariyada o'z fikringizni qoldirib ketinglar. Olaman deganlar tez aloqaga chiqinglar. Nomerlarimizni yozib qoldiramiz opsiyada. Shu yerdan lokatsiyasini ham qo'yib qo'yamiz. Qo'zi qo'chqor olaman deganlarga jo'natib qo'yinglar.